Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Kanalimiz kuzatuvchilari, bugun sizlarga ikki xonali kvartiradan ko'rsatamiz. Toshkent shahri Sergeli 6A'da joylashgan 17-domning 6-qavatidagi kvartiramiz sotuvda. 2-podyezd. Demak, 17-dom 6-qavatdagi ikki xonali kvartira sotiladi. Uyimizdan fasad qismi ko'rinishi, bu yerda yashil hududlari, parkovkalar va bolalar maydonchasi joylashgan. Ushbu domning orqasida Kamalak bolalar bog'chasi joylashgan bo'ladi. 32-ci avtobusi kalichkasi dostlar, ya'ni adashmaslik uchun. Shundoqqina domning u tarafida mashina bozor joylashgan. Yangi navastroykalar davlat tomonidan qurilgan uylarimizda sotuvda. Uyda egasi nomerini qo'yib qo'yamiz. 4-yo'lak 6-etajdagi to'g'ridagi xonadon bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda zina orqali biz yuqoriga ko'tarilsak bo'ladi do'stlar. Bu esa lift. Hozir lift orqali biz 6-qavatga ko'tarilamiz. Qavatga bosdik. Biz mana 6-qavatga ko'tarildik. To'g'ridagi xonadan 94-chi kvartiramiz. Asosiy eshik, bismillahirrohmanirrohim. Kirganimizda prixochkamizda bor. Ushbu kvartirada hozir ijarachilar yashagani uchun o'zlarini narsalarini turtdi, e'tibor bermaysizlar. Xo'p, xonadonimiz ikkita xonadan iborat, ya'ni bir-biridan o'tadigan xonalar. Bu yerda ikkita xonamiz bor. Kirganimizda chap qo'limizda sanuzel joylashgan bo'ladi. Vanna, unitaz, umuvallik va sushilkadan iborat. Devorlarimizda odam yani baravar kafel qilingan, qolganlar esa vadimishlar bilan bo'yab qo'yilgan. Tepada vichkamiz bor, svetlar yaxshi, yorug'. Xonadon juda ham arzon, ikki xonali kvartira. Toshkent shahri Sergeli 6A'da joylashgan. 17-dom, 6-qavatdagi 94-chi xonadon sotuvda. Bu esa zal o'rnida foydalanamiz. Yani kirgan zal bo'ladi. Mana xonamizni kengligini ko'ryapsiz. Kvadrat metrlari nechta? Kvadrat metr 49 kvadrat tashkil etadi. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Oshxonani ko'rsak bo'ladi. Kuchinning mebellari, kabina, gaz plita va kerakli jihozlar joylashgan. Bu kotir katok ham aynan shu oshxonada, ya'ni kuchinada joylashgan bo'ladi. Derazamiz akvaplastikdan qilingan. Isitish tizimi akva alyuminiy batareyalardan o'rnatilgan bo'lsa. Eshiklarimiz yengil shpon eshiklar. Bu yerda balkonimiz bor. Mana balkon. Biz 6-qavatdamiz. Atrofimizda ko'p qavatli uylar. Shunda domning pastida esa Kamalak bolalar bog'chasi. Mana ko'rishingiz mumkin. Va Alnur koshxonasi, ya'ni to'yxona ham aynan shu joyda joylashgan. Orientirimiz shundoqqina mashina bozorining orqasidagi navastroyka domlar. Sergeli 6A, 17-dom, 94-chi xonadon, 6-etaj. 49 kvadrat metr tashkil etadigan kvartiramiz, ikki xonadan iborat. Sotuvda to'g'ridan to'g'ri uy egalaridan sotib olsangiz bo'ladi. Bu esa spalnimiz. Spalnimiz. Hop. 3.5 4.5 ga 5 metr atrofida. Bo'sh kvadrati 49 kvadrat tashkil etadigan kvartiramiz, patrullarimiz balandligi 3 metrda tashkil etadi. Pollarimiz esa sifatli tartib pollarga o'tkazilgan. Do'stlar, agar ushbu xonadon sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qiling va to'g'ridan-to'g'ri uy egalaridan sotib olsangiz bo'ladi. Narxlari, barcha ma'lumotlari opisiyada yozib qo'yganmiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishguncha.